Orzu dilda yuribdi. Bu. Garchi hozir yetmasmiz, Xudo ko'rib turibdi. Shunday o'tib ketmasmiz. Yuzingizni burvarmang, boyvachchalik qilvormang, holimizdan kulvormang. Shunday o'tib ketmasmiz. Biz piyoda, siz otda, biz g'amda, siz rohatda. Nelar bo'lmas hayotda, shunday o'tib ketmasmiz. Axirga botgan akam, kibrdan totgan akam, qo'lini tortgan akam, shunday o'tib ketmasmiz. Tashkilot bilan stoyanka bor bu yerda. Istenga qilib tashladik. Ha, Bu yerda hammasi yo'q qo'yadi, borku. aha, stoyanka bor ekan. 100 metr nari qo'yib. Mana shunaqa uylar qurib tashladida hammasi. 100 metr bormi oralig'i? Shu yoqqa 100 kirishi metr ko'chada. bor. Ko'chada 100 metr ichkari kiriladi. 150 metr. 150 metr. Yo'q, bu yerda, bu yerda ko'chada 100 metr. Mana qarang, uchta uy qoldi. Uchta. Mana qarang. Bir, mana ikki, uch, uchta uy qoldi mana shu. Bu yoq tepadan Uchta. buzilib kelyapti. Uchta. Eski uylar qoldi, uchta hovli Uchta qolgan. hovli qolgan. Mana bizniki hozir, nari hovli. Qaysimiz? Mana Ko'chalar bu. bu yerga ham uy solyapti, yuzlay bor. Bo'ldi. Keti bo'ldi deb aytaman, borku. Hammasi Tepadan yangi buzilib uylar bu yerda. Endi bu yer hisobsiz. Bu chegarasi bular. Qayerda oling chegarasidan burchakkacha. Chegara. 1,5 sotix, mana burchakdan oling. Mana shu yerdan chegara demak. Mana shu yerda, mana mana shu chegara, mana shu. Mana shu chegara. Mana bu O devorgacha. devorgacha orqasini ko'rasiz. Devorgacha. Mollarim ketdi o'sha, bormi? O'zim uy quryapti. Mana bu chegarasi bu devorgacha. Devorgacha bu yog'iga. Naryoq nariga Endi orqasidan kelish- tushgan bu yerga. Endi qarang. Orqa tarafida. Orqasi bu Hovlimi institut nima u? devorida, institut Ha, devori. qaysi institutki bu? Bu iqtisodiyot instituti. Ilgari ha, Najot institut devori. bilasiz. Ha, bo'ldi, Orqasi. bo'ldi, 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 Buni qarang. Mana bu yerda borku, kadastrda qarovda ishlayman-da o'zim. Respublika kadastrida. Bolalar ko'rsatdi, o'lchadi, aka 1,5 sotix oshiq joy turibdi bu yerda dedi. 1,5 sotix. Unga 1,11 yozdirganman dedi. Samozahvata bilan 1,5 bo'ladi. Ha, 1,5 metr. Egasi aytib ketganda, menga tolsa 1,5 deb aytib ketgan. Qo'shganda ular. Qarang, mana shu devorni dedi. Devor. To'g'ri soladi dedi. Naryoqni nima qiladi? To'rt burchak paydo bo'ladi dedi. Kadastr bo'lar edi. Bu kadastrda uy kadastri bu. Yuring, aytib o'tirib bitta joyda olamiz. Yo'q, nima qilavering, men video olyapman hozir. Ochib turing, aha. Videoga olasiz? Ha, videoga olyapman. Mana bitta. Bitta.